odam ato alayhissalom <usimus> jannatdan man etilgan mevani yeganliklari uchun quvilganliklari ma'lumdir meni qiziqtirgan narsa shuki o'sha mevani iste'mol qilmaslikning muhimligi <usimus> nimada edi alloh subhana va taolo odam ato va mamo havoni jannatga kiritib mana shu jannatdagi hamma narsalardan istaganingizni xohlaganingizni yeng ammo mana yani bu daraxtnin mevasidan yemang deb qo'yishi man qilishi demak muhim bir ma'noni kasb etgan ya'ni odam uchun bu dunyoda izn berilgan narsalar juda ko'p lekin shularni ichida ba'zi bir man qilingan narsa ham bor mazkur odam ato kirgan jannatda hamma mevalarni yeyish mumkinku ammo faqat birgina daraxtning mevasini yeyish mumkin emas bu demak man qilish nahiy qilish qaytarish ma'nosidagi hukm edi bu hukm albatta muhim bir hukmdir insonning irodasini sinash ollohning buyurgan ya'ni qaytargan narsasidan qaytish malakasini orttirish uchun alloh taolo tomonidan joriy qilingan hamma narsa ruxsat bo'laversa va hamma narsa buyruq ya'niki qil degan ma'nodagi buyruqqa asosan qilsa bir taraflama bo'lib qoladi balki qilma degan nahiy qaytariqqa ham ko'nish nafsni jidovlash ana shu o'zi nafsi ishtiho tortib turgan narsadan ham allohning qayt degan qaytarig'ini esga olib qaytish inson uchun juda muhim bir narsadir ana o'sha demak muhimligi parvardigori olam tomonidan qilingan bir sinov ekanligi bu odam otaga ham u zotning zurriyotlari bo'lgan siz bilan biz bandalarga ham muhim ekanligi alloh taolo qil degan narsalarni qilish bilan birga qilma deb qaytarilgan man qilingan narsalardan o'zimizni tiyib turishimiz zarurati bor ekanligini tushunishib yetishimiz kerak